hop ushbu moddani suvga solganda ishqoriy muhit bo'ladi ishqoriy chunki kaliy kuchli karbonat kuchsiz karbonat kuchsiz ishqoriy muhit bo'ladi endi gidroliz susayadi qaysi modda gidrolizlanganda ishqoriy muhit bo'ladigan bo'lsa unga ishqor qo'shsam gidroliz susayadi ya'ni bu yerda shunaqa javob olishimiz kerakki gidrolizlanganda ishqoriy muhit hosil qiladigan modda bo'lishi kerak a variantni tahlil qilamiz a, a variantda demak temir bromid berilgan temir bromidda temir demak kuchsiz brom kuchli muhit kislotali to'g'ri ke kelmaydi bizga ishqor kerak b xrom xlor uch xrom kuchsiz xlor kuchli kislotali to'g'ri ke kelmaydi bizga ishqor kerak s alyюminiy sulfat alyuminiy kuchsiz sulfat kuchli demak kislotali muhit bo'ladi to'g'ri kelmaydi bizga ishqor kerak d natriy kuchli sulfit kuchsiz muhit ishqoriy to'g'ri keladi demak natriy sulfit eritmasiga kaliy karbonat qo'shsam gidroliz susayadi ikkalasi ham ishqoriy muhit hosil qiladi ishqorga ishqor qo'shsam demak gidroliz susayadi ishqorga kislota qo'shsam gidroliz kuchayadi kislotaga ishqor qo'shsam gidroliz kuchayadi demak d variantni olishimiz kerak natriy sulfidi